Elisportga xush kelibsizlar. Do'konimizda ko'p to'la боксёрский перчатка, лапа, undan tashqari qishki kiyimlar ham bor. Боксёрский перчатка larimiz 4 razmerdan boshlab 14, 16 razmergacha bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 195 ming и 425 ming, shunaqa narxlari ham bor. Футбольный koptolarimizga keladigan bo'lsak, razmeri 2 razmerdan boshlab 5 razmergacha bor. Narxiga kelsak, narxi 35 mingdan boshlab 1 million 100 minggacha bor. Do'kon ikki etajdan iborat. Asosan ikkinchi etaji футбольный narsalardan, бутсы, сороконожка, forma, undan tashqari qishki formalardan ham bor. Formalarga keladigan bo'lsak, клубный, ретро, undan tashqari terma jamoa formalari ham bor. Bular narxi 90 ming so'mdan boshlab 220 minggacha bo'ladi. Har xil assortimentda бутсы, сороконожка larimiz bor. Razmeri keladigan bo'lsa, 27 razmerdan boshlab 48 razmergacha, narxi kelsa 190 ming so'mdan boshlab 550 minggacha bor. Kimga shunaqa футбольный narsalar, undan tashqari боксёрский narsalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Elisportga murojaat qilasizlar.